Joningizga tegmadimi hammadan gap eshittirish? Qachongacha tort qilishni bilmayman demoqchisiz. Qo'sh tirnoq ichidagi ayrim qizlar. Bu video sizlar uchun. Idishimizga qaymoq, творожный сыр va сахарный pudrani solib, shundoq mikserlab olamiz. Ozgina ванилин solib olamiz. Shu bilan eng mazali cheese krem tayyor. Пропитка si uchun ustidan quyultirilgan sut va sut solib aralashtirib olamiz. Biskvitinglar o'xshamasa, tayyor biskvitni manga o'xshab magazindan olib chiqinglar. Eng oson va eng uddaburon kelinlarni yo'li shu. Ichida xuddi shunaqa uchga bo'lib qo'yilgan tayyor biskvitlar bo'ladi. Har bittasini tayyorlab olgan пропитка miz bilan пропитка qilib, tayyor kremimizni surib chiqamiz. Qaynonam bilan bozorga tushib, shunaqa malinalarni yaxlatib qo'ygan edim. Shartta olib orasiga solvordim. Ikkinchi корж ni qo'yib, yaxshilab uni ham пропитка qilib oldim. Cheese kremimni qolganiga bir qoshiq kakao solib, yaxshilab mikserlab oldim. Ko'rib turganingizdek, ikkinchi слой ni shokoladli cheese krem qildim. Ustidan o'zim tayyorlab olgan tomchili shokoladlarni sepib oldim. Shokoladni retsepti videolarim orasida. Eng oxirida корж ni qo'yib, ustidan qolgan kremlarimni yaxshilab surib oldim. O'zimni qiynab o'tirmasdan, ustidan ilikdan o'tkazib, kakao sepib oldim. Tort qilishni bilmayman degan tanishingizga shunday shuni yuborib qo'ying. Bor yo'g'i 30 minutim ketdi. Ammo mazasi hammani og'zida qoldi.